Bugungi zamonaviy dunyoda internet tarmog'ining rivojlanishi, axborot kommunikatsiya texnologiyalarining ilg'orlashishi soliq ma'murchiligini o'zgartirishiga sabab bo'ldi. Soliq kodeksining 39-bobida elektron shaklda xizmatlar ko'rsatuvchi kompaniyalar qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchi sifatida ro'yxatdan o'tishlari hamda O'zbekistonda ko'rsatilgan xizmatlar uchun qo'shilgan qiymat soliqlarini to'lashi majburiy etib belgilandi. Bunday kompaniyalar sirasiga Apple, Meta, Google, Netflix, Booking.com kabi dunyodagi yetakchi global kompaniyalarni hisoblasak bo'ladi. Xususan, O'zbekistonda 2025-yilning 1-may holatiga jami 68 ta bunday internet kompaniyalari qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi sifatida ro'yxatdan o'tgan bo'lib, 2025-yilning 1-choragida mazkur kompaniyalar tomonidan jami 306,6 milliard so'mlik xizmatlar ko'rsatildi. Bu esa o'tgan yilning mos davriga nisbatan 47% o'sishga olib keldi. Ushbu ko'rsatilgan xizmatlar uchun kompaniyalar tomonidan 1-chorakda 36,2 milliard so'mlik qo'shilgan qiymat solig'i tushumlari to'lab berilgan bo'lsa, 2024-yilning mos davrida qo'shilgan qiymat solig'i summasi 25,5 milliard so'mni tashkil etgan va natijada 42% o'sishga erishilgan. Kompaniyalar tomonidan eng ko'p to'lagan soliq tushumlariga e'tibor qaratgan bo'lsak, Apple kompaniyasi 10,6 milliard so'mlik qo'shilgan qiymat solig'ini to'lash bilan top 10 talikda birinchi o'rinni egallagan. Keyingi o'rinlarda Meta va Google 10,5 va 8,9 milliard so'mlik qo'shilgan qiymat soliqlarini to'lab berdi. Shuningdek, birinchi marta o'zining ChatGPT, DALL-E kabi sun'iy intellektlar bilan mashhur bo'lgan OpenAI kompaniyasi birinchi chorak uchun 1 milliard so'm qo'shilgan qiymat solig'i to'lab, mazkur reytingda 4-o'rinni egalladi. Soliq kodeksining 282-moddasida belgilangan elektron shaklda ko'rsatuvchi xizmatlar mezonlari asosida xizmatlar ko'rsatuvchi xorijiy kompaniyalar O'zbekiston Respublikasida qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi sifatida ro'yxatdan o'tishlari shartligi belgilangan. Elektron shaklda xizmatlar ko'rsatuvchi xorijiy kompaniyalar O'zbekiston Respublikasida xizmatlar ko'rsatish boshlagan sanasidan boshlab 30 kun mobaynida Tax.uz portali orqali elektron shaklda qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchi sifatida ro'yxatdan o'tish bo'yicha ariza taqdim etishlari shart. Hisobga qo'yilgan kompaniyalar soliq hisobotlarini choraklik davr bo'yicha taqdim etishlari shart. Hisobot har chorakdan keyingi oyning 20 sanasidan kechiktirilmagan holatda, qo'shilgan qiymat solig'i to'lovlari esa hisobot taqdim etish muddatidan kechiktirilmagan holatda to'lanishi shart.